Poytaxtimizning Shayxontohur tumanida qarovsiz qoldirilgan Damas rusumli avtomashinaning oynasini ochib, ichidagi buyumlarni o'g'irlab ketayotgan shaxs 2001-yilda tug'ilgan fuqaro ekanligi ma'lum bo'ldi. Batafsil navbatdagi lavhamizda. Shayxontohur tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi navbatchilik qismiga poytaxtimizda qarovsiz qoldirilgan Damas rusumidagi transport vositalarining oynasini ochib, ichidagi buyumlarni o'g'irlab ketayotgan noma'lum shaxs ustidan shikoyat arizasi kelib tushdi. Toshkent shahar prokuraturasi, tergov boshqarmasi hamda jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan sodir bo'lishi mumkin bo'lgan navbatdagi o'g'irlikni bartaraf etish hamda jinoyatchini qo'lga olish maqsadida tezkor chora-tadbirlar rejasi tuzib chiqildi. Maxsus ko'rsatma va topshiriqlar asosida olib borilgan tadbirlar natijasida jinoyatni sodir etganlikda gumonlangan shaxs tez fursatlarda qo'lga olindi. Tumanning Sarxumdon, Ko'kcha va Samarqand Darvoza mahallalari hududida yuz bergan jinoyatlarni 2001-yilda tug'ilgan shaxs sodir etganligi ma'lum bo'ldi. Soat 2 yarim atrofi ishxona tarafga ketayotgan edim, ishxonaga. O'sha paytda Damas ichidan telefon o'shani olganman. Ikkinchisi o'zimiz Ko'kcha masjiddan o'tgandan keyin Oqtepa lavash orqa tomonida Damasdan kurtka olganman, telefon 400 ga bor sotgan 100 ming so'm. Toshkent shahrida ijarada yashab, kafelardan birida ofitsiant bo'lib ishlab kelgan ushbu fuqaro 2 oy ichida 3 ta Damas mashinasining oynasini ochib, ichidagi buyumlarni talon-taroj qilib, voqea joyidan yashiringan. 4-chi holatda esa Damas saloniga eshigini buzib kirib, transport vositasini olib qochib ketgan. 23'ten 24. günü otel kecesi saat 3'lere yakın yürütkenmiş. Bu da Damas, mahallen orası Damas var. Şimdi oynasını açıp, karasın maşında zamık. Zamıkta kalp durgan eken. Haydaşım çalı yaşayan bilmiyor ki, maşında aydıp, maşında arkasını vurgan ben. Eğer imkan hayatı olsa, ben keçirişini sorardım. Kılgen şimdi hafızlanım. Mazkur holat yuzasidan Firdavs ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169 moddasi, ya'ni o'g'irlik hamda transport vositasini talon-taroj qilish maqsadida olib qolishda ifodalangan Jinoyat kodeksining 267 moddasi 2 qism G bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan. Hamda ushbu holat yuzasidan tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Shu o'rinda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ogohlantiradi. Hurmatli fuqarolar, shaxsiy avtomobilingizni qarovsiz qoldirmang. Doimo ehtiyot choralarini ko'ring. Mahalla yoki avtoturargohlar atrofida noma'lum shaxslarning maqsadsiz yurganlarini ko'rsangiz, tezda ichki ishlar organlari yoki 102 raqamiga murojaat qilishni unutmang. Bu bilan siz sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyatning oldini olgan bo'lasiz.